Bu sovutgichning ichida siz bilmagan sirli texnologiya mavjud. Videoni oxirigacha tomosha qilsangiz, bilib olasiz. No Frost muz qatlamlariga xayr. Endi muzni tozalashga vaqt ketmaydi. Faqat yangilik va qulaylik. 276 litr sovutish, 125 litr muzlatish kamerasi. Umumiy hajmi 401 litr. Barcha mahsulotlaringiz uchun joy yetadi. Metal cooling eshik tez-tez ochilganda ham ichki haroratni tezda tiklaydi. Sovuq har doim bir maromda bo'ladi. Sensorli boshqaruv, aqlli texnologiya, aqlli hayot. Fresh Zone mahsulotlarni yangiligini muhrlaydi va vitaminlarni asraydi. Faqat 39 detsibel chaqalog'ingizni uyg'otmaydi. Ruhan tinch bo'lasiz. Sovutgichning yuragi, ya'ni invertor kompressoriga 10 yil kafolat beriladi. Mana sir. Air Active Technology havo tozalash tizimi. Antibakterial minerallar va ionlar havoni aylanma oqimda filtrlab, yomon hid va 99% bakteriyani zararsizlantiradi. Siz esa faqat yangiligidan bahramand bo'lasiz. Oshxonangizga sirli texnologiyani olib kiring. Premier hamyonbop texnika.